Mana do'stlar, sizlarda hamma omonatlaringizni topshirib, uje armaturalarni olib berdik o'rtoqlar. Yana chiroraslar, kimni niyati bo'lsa, tashlayverasizlar. Biz yana to'plab-to'plab yana bitta narsa olib beramiz, xudo xolasa. Albatta like bosib qo'yinglar. Bu like'ni nimaga bostirishimizning sababi o'rtoqlar, sizlar aytishlaring mumkin, kimlardir yomon ko'rish mumkin. Like bossalaring ko'pchilik ko'radi, shu tarqatib turgan videomizni tezroq tarqalishiga yordam qilgan bo'lasizlar o'rtoqlar. Bitta shu match uchun bittadan like bosib qo'yinglar, ko'proq odam tarqatsin, ya'ni ko'pchilik ihson qilaman degan akalarimiz bo'lishi mumkin edi. Ya'ni o'shalarga yetib borsa, xudo xohlasa, ihson qiladigan akalarimiz ihson qilishi mumkin o'rtoqlar. Sog' bo'linglar, hammalaringizga kattakon rahmat. Video roligimizni boshladik o'rtoqlar. Yetmaganiga qo'shtilaman axir. Ha, iloji ham yo'q. 3 340 000. 3 340 000 bo'ldi. Hali qancha ketadi? Yo, 2,5 tura. Qancha ketadi? Shofir sojansizmi? 50 dollar. Xo'p do'stlar, ko'rdilaring, ya'ni armaturam pulini rasyot qilishni boshladi. Men uspet qilmadim, yo'l dedim, shuni hisobiga yetib kela olmadim, lekin mana machitimizni ko'ryapsizlar. Oldingi holatdan ancha o'zgardi. Mana bu yoqlarga armatura yetkazib olib keldik. Undan tashqari bu yoqlariga, ya'ni tepasini faqat to'xtatib turibdi. Ya'ni o'rtaga ko'ryapsizlar, ikkinchi etajda armaturasini to'qishib, u yoqqa qildi, ag'dikini bu yoqqa qilib, xullas armaturani betlarga oldi. Undan tashqari hozir yana olib kelindi. Ihson qilyapti turganlarga kattakon rahmat albatta. Yetmaganiga hozir armatura keldi, uni ham ko'rsataman. Mana bu yoqqa uje kolonnaga quyilyapti. Endi ya'ni armatura to'qilyapti mana. Mana armatura. Hozir ko'rdilaring, indamaganim sababi pul sanashib turguncha adashtirmayin deb indamadim o'rtoqlar. Bu yer ikkinchi etaj bo'ladi, bu yerdan bu yog'i narigi tarafga tashlanadi, ikkinchi etaj bo'ladi. Xuddi bu yoqda ham xuddi shuni shu narsa bor. Gidetim mashinalardan ikkinchi etaj bo'ladi tepasi. Mana machitimiz. Ancha o'zgarish bor. Xudo xolasa plitalar qo'yilsa, o'zi yopilsa, qishgacha yopib yuboramiz degan umiddamiz xudo xolasa. Ehsonchilar ko'payyapti borgan sari. Hech qanday muammo yo'q, faqat shu armatura yetmayapti. Xo'p, armatura mashinasi o'na. Keldi hozir armatura. Ya'ni mana eshitdilaring. Nimani ham ehsonda qolgan pul bor edi. 700 ming otib qoldi, undan tashqari yana yig'ildi. Dedi, hammasi bo'lib 1 million 300 30 ming edi, men 1 million 250 ming qilib qo'ydim yonimdan qo'shib. Ya'ni hisobga to'g'rilab qo'yaveray dedim. O'zim ham ehson qilgan hisobda o'tib qoldim. Mana ko'ringlar o'rtoqlar, armatura kiygan, simi kiygan. Xullas bu 14lik, 16lik armatura. Adashmasam yo 14lik yo 16lik. Armatura kiygan. Bundan tashqari sim bu bilasizlar nimaga kerak bo'lishini, ya'ni Kavkaz to'qiganda atrofiga kerak bo'ladi. Yetganicha qilinyapti. Endi hozir o'zimizning qishloqlardan ham pul yig'ilyapti, ehson qilayotganlar ko'p. Xullas, hammaga kattakon rahmat. Albatta ehson qilayotganlar bo'lsa, yana Sibirbank kartamiz bor. Bilasizlar, undan tashqari Uzkarta nomerimiz ham bor. Albatta shular orqali pul tashlashlaring mumkin. O'zbekistonda bo'lsalaring Uzkartaga tashlasalaring, Rossiyada bo'lsalaring Sibirbank kartalarimiz bor. Ya'ni ehson qilaman deganlar bo'lsa, albatta bir asrab qo'ygan pullari bo'lsa, mana shu nomerlarga tashlab qo'yish mumkin. Albatta duo qilishib qo'yadi, xudo xolasa. Hozir armatura yo'q uchun to'xtab turdi. Mana armatura yetib keldi. Ertagidan yana ishni boshlashaveradi. Mana bu yoqlar svarka bo'lgan kecha. Svarka qilishyapti. Bu taraf уже tayyor, birinchi etajga. Plita tashlasa bo'ldi, adashmasam. Plita tashlash kerak. Plita tashlagandan keyin ikkinchi etaj bo'ladi.
Hammaga rahmat o'rtoqlar. İhsan qilganlarni hammasini Alloh o'z dargohida qabul eylasin. Masjidga ketganki bir dona g'ish qo'ysang jannatdan ya'ni qasr va'da qilingan ekan. Bir dona g'ish uchun qasr va'da qilingan ekan. Ba'zi bir akalarimiz 2000 rubl tashayapti, 1000 rubl tashayapti, 500 kim qo'lidan qancha kelsa tashvorsin. Ko'pchilik ko'payib ketadi, xudo xolasa. Mana shu masjidni birgalikda sizlar bilan birgalikda ya'ni hashar yo'li bilan bitiramizmi, boshqa taraf bilanmi, xudo xolasa bitiramiz. Dokumentlari ham bo'lib qoldi, xudo xolasa. Mana o'zi har bitta qishloqqa mana shunaqa ihson qutisi qo'yilgan, ya'ni kim ihson qilsa, shu qutilarga ham tashlab ketishi mumkin. Mana manzilimiz Rishton, ya'ni Farg'ona viloyati Rishton tumani Chek Nasriddin qishlog'ida. Mana o'sha hozir rachot qilindi. O'zlaringda yig'ilgan pul bilan beti qo'shib armatura olib kelindi. 3,340,000 so'm. Mayli. Samgilarim kelyaptilar-ku. Ispet qilmayapman-da men. Uni opa ham kelaman dedi. Bitta rahmat. Aka rahmat sizga ham, ha? Chap qo'lga, o'ng qo'lga to'g'ri chiqib ketadi. Bu yer katta yo'lga chiqasiz. O'ng yo'lchani bu yerda chiqib ketasiz-da. Katta asfaltga chiqib turib. Ha, bitta oldi, hech kim yo'q. Hech kim yo'q. Bu necha yil g'armat? 14 mi, 16 mi? 14 mi emas bu? 14 mi bu? 14'dan 16. Allash mi ichida? 14 mi, 16 kimi ham bor u. Armatura narxi qimmat o'rtoqlar, bilasizlar. Endi hamma narsa armatura bilan bityapti. Uje g'ishdan muammo yo'q, xudoga shukr. Ko'p joydagi g'izovatlar ihson qilyapti, undan tashqari akalarimiz ihson qilib ketyapti. Farg'onalardan kelib ihson qilib ketyapti. Boshqa joylardan kelib ihson qilib ketyapti. Mash masjidimiz xudo xolasa bitiramiz, xudo xolasa. Qilyapti turgan ihson qilayotgan yigitlarimizni, musofir yurtida yurgan bolalarimizni, o'g'il qizlarimizni Alloh o'z panohida saqlasin, avvalam bor. Oilalariga tinchlik, totuvlik bersin Allohim. Yurtimiz tinch bo'lsin. Safarda yurgan barcha bolalarimizga qilayotgan ihsonlari Alloh o'z dargohida qabul qilgan bo'lsin. Esomon nima niyat qilgan bo'lsa niyatlariga yetkizsin. Yaxshi pullarda olib kelishib, to'ylar, yangi mashinalarda olib minish nasib qilsin. Allah özü razı bugün olsun. Allahümme mehfile vel valide vel ustazı vel cemil-i mumniye vel mumniyetim. Rahmet ya Rahman. Allah'a ekber. Rahmet sizler giyem. Rahmet. Blogger can sizler. Oldu oldu. Ağzı şu at kıyanağızda katta katta rahmet. Üyeden pul aldım da gezim tuğu bezin. Bana dostlar sizler de hemen o manatları yine tavşırıp ucu armaturalarını o verdik ortalar. Yine çürü orasılar. Kimdi niyeti bulsa taşlı orasılar. Biz yine topla yine bitten arsa o verir misin daha olası. Albatta like bosib qo'yinglar. Bu like'ni nimaga bostirishimizning sababi o'rtoqlar. Sizlar aytishlaring mumkin, kimlardir yomon ko'rish mumkin. Like bostirlaring ko'pchilik ko'radi. Shu tarqatib turgan videomizni tezroq tarqalishiga yordam qilgan bo'lasizlar o'rtoqlar. Bitta shu masjid uchun bittadan like bosib qo'yinglar, ko'proq odam tarqatsin. Ya'ni ko'pchilik ihson qilaman degan akalarimiz bo'lishi mumkin edi. Ya'ni o'shalarga yetib borsa, xudo xolasa ihson qiladigan akalarimiz ihson qilishi mumkin o'rtoqlar. Sog' bo'linglar, hammalaringizga kattakon rahmat. Videoroligimizni boshladik o'rtoqlar.